Kelyaptimi? Ha, kelyapti, yaqin. Давай, давай, boshladik, boshladik. Bitta, bitta, kel, bitta, bitta. E, militsiya! Так, Shamsiyev, Ravshanov, sizlar jamoat tartibini buzganinglar uchun 3 sutka qamoq jazosi sizlarga. Bugun 7 bo'lsa, 8, 9, 10. Как раз 3 kunda. Shukurulloyev, siz jamoat tartibini buzganingiz uchun sizga yarim oklad shtraf. O'rtoq komandir, mani qamamaysizmi? Siz jabrlanuvchi-ku, sizni qanaqa qilib qamaymiz? Yo'q, urushni man boshladim o'zi. Sardor, ey! Ustiga ustak ichganman. Kukni qani? Hidi kelmayapti. Endi ichaman. Hozir ichaman. Birga ichamizmi? Olib kelaymi? Kallang ishlaydimi sani? Shtrafing to'la, bor uyingga ketavergin. O'rtoq komandir. E, jonimga tegma, ukajon, bor. O'rtoq komandir, o'rtoq komandir. Nima? Hech bo'lmasa 2 sutka. Uylanganmisan? Ha, uylanganman. Qizlarim ham bor, singlim, xolam, ammalarim, ustiga ustak женский kollektivda ishlayman. Bo'pti, kravatda joy yo'q, yerda yotasan. Bo'ladi, bo'ladi. Bugun emas, ertaga kelgin. 7 число. Ha, 7 число. Bo'ldi, aka. Xo'p, давай. Ishondim, ha? Aka, birovga berib yubormaysizmi Yo'q, joyni? yo'q, sanga olib qo'yaman, ukajon. Ha. Давай. Yo, заклад berib ketaymi? Ertaga kel dedim. Bo'ldi, bo'ldi.